Hurmatli do'stlar, buni qaranglar, LiveGood kompaniyasi qanaqa imkoniyatlar bizga beryapti. Hurmatli yoshlar, kim shunaqangi zo'r zo'r, mana shunaqangi zo'r mashinalarni haydashni xohlaydi? Kelinglar, mana LiveGood kompaniyasi orqali shunaqangi eng zo'r, qimmatbaho, oxirgi modeldagi mashinalarga ega bo'lasiz. Bizani kompaniya LiveGood mana shunaqa zo'r imkoniyatlar sizlarga beradi. Hammanglarni eng zo'r, eng imkoniyati zo'r, imkoniyatga to'la, hamma narsaga ega bo'ladigan, katta daromadga chiqadigan kompaniyaga taklif qilamiz. Bu Filippin komandasi liderlari, mana ko'ryapsizlarmi, hammasini tagida eng qimmatbaho mashinalar. O'zbekistonlik yoshlarni taklif qilamiz mana shunaqangi eng zo'r kompaniyaga kelishni va shunaqangi mashinalarga ega bo'lishni. Hammanglarni taklif qilamiz.